AQShning Florida shtati rasmiylari Zika virusi tarqalishiga qarshi kurash uchun federal hukumat Kongressdan so'ragan 2 milliard dollarning bir qismini olishga umid qilyapti. So'nggi paytda sayyohlar orasida ommabop bo'lgan Miami Beach shahri atrofida bu kasallik alomatlari aniqlangan. Jami Florida shtatida mamlakat bo'ylab eng ko'p bemor qayd etilgan. 524 odam Zika virusiga chalingan. Aksariyati xorijga safari chog'ida, asosan Lotin Amerikasiga. 36 odam virusni shtatning o'zida yuqtirgan. We need federal help. Federal hukumat yordamiga muhtojmiz. Shtat va tumanimizga zudlik bilan pul kerak. Virusga qarshi kurashni darhol boshlashimiz zarur, deydi Miami Beach meri Philip Levine. Yaqinda Miami'lik 2 odam hamda 3 sayyohda Zika virusi aniqlangach, shtat ma'muriyati harakatga tushdi. Uylar atroflariga virus tashuvchi chivinlarga qarshi pestitsidlar purkandi. Biroq bu chora kamlik qiladi, deydi rasmiylar. Vaksina yaratish uchun pul kerak. Pul bo'lmasa, olimlarimiz izlanishlarni davom ettira olmaydi, deydi floridalik qonunchi. Mosquito control folks. Qo'shni Luiziana shtatida yaqinda yuz bergan toshqin Zika virusining kengroq hududga tarqalishiga olib kelishi mumkin, deydi yetakchi mutaxassis Anthony Fauci. I would not be surprised if we see cases Texas yoki Luiziananing o'zida virus paydo bo'lsa, ajablanmasdim. Ayniqsa toshqindan so'ng suv ko'chida hali ko'p turadi, deydi u. AQSh yuqumli kasalliklarni nazorat qilish va oldini olish markazi homilador ayollarga Miami'ning ayrim joylariga bormaslikni tavsiya qiladi. Ko'p hollarda bu virusga chalingan homilador ayollarda kasal chaqaloqlar tug'ilishi aniqlangan. Odil Rozaliyev, Washington.